assalomu alaykum hammaga shirin dunyo kanaliga xush kelibsiz bugun sizlar bilan eng oson va juda ham mazali chiqadigan salatlardan birini tayyorlaymiz 2 dona o'rtacha kattalikdagi qaynatib pishirib olingan qizil lavlagini qirg'ichlab olamiz sabzi salat tayyorlanadigan qirg'ichdan o'tkazishimiz kerak kattaroq chuqurroq idishimizga solamiz va 3-4 dona o'rtacha kattalikdagi tuzlangan bodringni mayda somoncha shaklida to'g'rab olamiz buni ham idishimizga solamiz endi ustiga konservalangan makkajo'xori qo'shamiz taxminan 2-3 osh qoshiq atrofida bir dona yirikroq sarimsoq bo'lakchasini chesнок ya'ni sarimsoq maydalagichdan o'tkazib qo'shamiz yoki mayda qilib to'g'rab qo'shishimiz ham mumkin endi bir dona o'rtacha kattalikdagi piyozni yarim oy shaklida to'g'rab olamiz salatimiz juda ham mazali hammaga birdek yoqadigan tamda chiqadi va tayyorlash uchun taxminan 5 yoki 10 daqiqa vaqtimiz ketishi mumkin tovamizni yaxshilab qizitib olamiz 50 yoki 60 mg atrofida o'simlik yog'i solib qizitib to'g'ralgan piyozni solamiz va piyozni tilla rangga kirgunigacha qovurib olamiz Piyozni qizarib qovurilganidan keyin olib olovdan issiq paytida yog'lari bilan birga to'g'ralgan mahsulotlarimizni ustiga qo'shamiz tabimizga ko'ra tuz qo'shamiz va endi hammasini yaxshilab aralashtiramiz salatimiz tayyor har kuni tayyorlasak ham bo'ladi juda ham mazali yengil tamda chiqadi ayniqsa sarimsoq tamlari bilan juda ham mazali bo'ladi albatta tayyorlab ko'ring hammaga yoqimli ishtaha har doimgidek shirin dunyo kanalini kuzatishda davom eting yana keyingi video retseptlarimizda ko'rishguncha omon bo'ling